Madi, nima deyapti Ashalim sizga? Nima deyapti ukang? Tushunmayapsiz gapiga, tushunmayapsan ha? Ukamni ko'raman, ko'raman deding, meni ko'rsatdim ha? Yana ukasini ko'raman deb aytdim. Faqat ukasini ko'raman deb. Yig'ladi kecha ukamni ko'raman deb. Bugun da aytdim-da, keyin ko'rsataman deb. Ha, Ashalim? Ashalim meni ko'p ukasini yaxshi ko'rgan qizim. Opam nima qildi? Sen qara, meni opam nima qildi? Ko'rasiz, hozir ko'rasiz. Ayni. O'p tala. O'p sen ham, Madi. Madi sen ham o'p. Sen ham o'p. O'p, o'p. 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 Ayni.